O'zbekiston aholisi mart oyida necha kun dam olishi ma'lum bo'ldi. Yakshanba kunlarini hisobga olgan holda haftasiga 5 kun ishlaydigan O'zbekiston fuqarolari jami 13 kun dam oladi. 2024-yilda rasmiy sanalarni nishonlash davrida qo'shimcha ishlanmaydigan kunlarni belgilash va dam olish kunlarini ko'chirish to'g'risidagi prezident farmoniga muvofiq ish haftasining turidan qat'iy nazar barcha xodimlar uchun 22 mart juma kuni va 6 kunlik ish haftasida ishlaydigan xodimlar uchun 23 mart shanba qo'shimcha dam olish kunlari etib belgilangan. 8 mart juma, keyin 9 va 10 mart shanba va yakshanba kunlari ham dam olish kuni hisoblanadi. 21 mart payshanba, Navruz bayrami nishonlanadi. Shu munosabat bilan o'zbekistonliklar ketma-ket 4 kun, ya'ni 21, 22, 23 va 24 mart kunlari dam oladi.